حاضر. بيوت ميز. قلب. Nima yuklayapsiz? Oldingi to'ylarda tabrikka chiqishadi-yu. O'shanda men sizlarga hindlarni pok muhabbatini tilayman deb tabriklashardi. Nimasi kulgili endi buni? Sen menga ishonasan? Ha? Ishonasan? Hindlarni pok muhabbatiga ishonasan-a? Qoyil, men bo'lsam ishonmasdim. Seni uchratgunimga qadar. Qo'ysiz-chi? To'g'risa. Bilasan, hincha kinoni ko'p ko'radigan bo'lib qo'yganman. Men ham rosa ko'p ko'raman. Top. Sen bolani esing joydami, a? Esing joydami sen? Toba. Nima endi men yetimxonadan chiqqan qizni kelin qilishim kerakmi, a? To'g'ri ko'tarib yetimxonaga boramanmi? Yetimxonaga bormaysiz, davlat bir xonali uy berib qo'yibdi, oyi. Qarang, yaxshi ham ikki xona bermabdi. Endi nima qilishim kerak? Hop, mana to'g'arimni ko'tarib bordim deylik. Kim meni kutib oladi? O'zim bilan o'zim gaplashib o'tiramanmi? Qudalarimga deb olib qo'ygan shuncha sarpalarim bor. Emaya qara. Boshqa top. Boshqasi bo'lmaydi, oyi. Bo'ladi. Juda yaxshi bo'ladi. Bu o'tkinchi havas. Bo'ldi, boshqasini topasan, boshqasiga uylanasan. Ah, oyi. Javlon, ko'ningga kelmasin, bolam. Lekin u yerda yaxshi qizlar bo'lmaydi. Ular xudo biladi, ular qana qilib dunyoga kelgan. Ota-onasini tayini yo'q. Oydinchi, yaxshi qiz. Siz o'ylagan qiz emas. Peshonasiga yozib qo'yibdimi? Oydin yaxshi qiz deb. A? Yo hayotni mendan ham ko'ra ko'proq bilasizmi? Aql o'rgatyapsan menga? Oy, menga qara, bunaqalar erga tekkuncha keyin qilig'ini chiqaradi bular. Men uylansam, faqat o'sha qizga uylanaman. Nima? Nima deding? Uylansam, faqat o'sha qizga uylanaman dedim. Nima deding? Hoy! Hoy bola. O'ylab ko'r. Toba, boshini aylantirib olibdi-yu bu, a? Ay, toba. Ay, toba. Shu ishimni bekor qildim. Mehribonli uydan chiqqan qizlarni hamma ham yoqtiravermaydi. Javlon akani oyisi. Yo'q, o'ylashga ham qo'rqaman. Lekin biz ham hamma qatori odammiz-ku. Nimaga yomon ko'z bilan qarashadi? Javlon aka, agar oyisi ko'masalar, to'g'risini aytavering.
Men hayotda bundan ham ortiqroq zarbalarga chidaganman. Senga nima bo'lyapti, ha? Nima bugun chap tomoning bilan turganmisan? Voy, gaplaring g'alati. Yo, birortasi Jo'lonning onasi rozi bo'lmaydi deb aytdim senga. Bilasizmi, ko'pchilik bizani yomon ko'radi. Oyizga yoqishim qiyin. Unaqa demagan. Oyimga yoqasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Nasib bo'lsa baxtli taxtli yashaymiz. Voy, bunaqa yomon narsalarni o'ylamasang-chi. Endi baribir. Nima baribir? Nima? Ko'ngli yarim qizmi? Ota-onamni istasam ham topa olmayman. Lekin ular yaxshi odam bo'lishgan. Ko'nglim sezadi. Faqat nimaga mehribonlik uyiga tushib qolganimni bilmayman. Boshqalar buni tushunishmaydi. Darrov nikohsiz tashlandiqqa chiqarishadi. Oydan. Senga uylanaman. Gap tomon. Taraddudingni ko'rib qo'y. Ertaga oyin sovchilikka boradilar. Ketishim endi. Alloh akbar. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Siz qo'shnisi bo'lsangiz kerak, ha? Ha, albatta. Qani. Choydan iching. Rahmat, rahmat. Kelib adashmabsiz. Oydin juda ham aqlli qiz. Qo'li gul chevar. Bir chiroyli hunari ham bor. Qarang, mana shu ustimdagi ko'ylakni ham o'tikkan. Choklari ham toza. Voy, nonga qarang. Oydin birorta tansiqroq tom qilsa, darrov ilini ko'tarib chiqadi. Rostdanmi? Ha. Endi qiz bola chaqqongina aqli butun bo'lish kerak edi. Tiliyam birroq bo'lish kerak. Endi birroq qaysi tomonlamaki yaxshi ma'noda. Yaxshi. Ana shu xislatlarning hammasi Oydinda bor. O'g'lingiz bekorga Oydinni yaxshi ko'rib qolmagan. Adashmadingiz. Sizning xonadoningizga xudo xolasa kelin emas, qiz bo'lib boradi. Xizmatlaringiz yerda bitib qilib duolaringiz oladi. Nasi? Mani kelishimni senga aytishmaganmi? Mashinaga o'tir. Nega? Uzatib qo'yaman. Rahmat, shart emas. O'zim yetib olaman. O'tir degandan keyin o'tir, vaqtimiz yo'q. Gap cho'zma, bo'l. Bemalol ishingizga boravering. Baribir meni sizga ergatish niyatim yo'q. Yo'q,
Bugün uydagilar to'y kunini hal qilishadi. Tayyorgarligini ko'raver. Tushundingmi? O'tir ketdik. O'tir. Nima bo'ldi? Dadam bilan kingiz meni o'sha yovning domiga tashlayapsizlar. Sen qizim unaqa vahima qilmagin. Uylangandan keyin hammasi bosilib qoladi. Xo'pmi? Oyi. Menga unaqa yerni keragi yo'q. Jon qizim. Sen bundan ortiqni topa olmaysan. To'g'ri. Birozgina qo'rsakan. Lekin erkak kishini qo'rs bo'lgani ham yomonlik keltirmaydi, yaxshi-ku, bolam. Qara, o'qishlarini bitiribdi. Uning ustiga shahardan uy ham beribdi. Ha, o'zing ham havas qilarding-ku, niyat qilarding shaharda yashab, o'sha yerda ishlash. Mana niyatingga yetding-ku, bolam. Shukr qilgin. Uyjon, men uni muomalasidan qo'rqib ketaman. Bugun ham meni xuddi qo'limni kishanlagandek mashinasiga chiqardi. Atrofdagilardan uyalganimdan majbur bo'ldim. Qismi. Qo'ysin-chi. Ha, yigit kishi rashk qiladi. Seni demak, u qattiq rashk qilgan. Sen ranjimagin, bolam. Oyi, iltimos, sovchilarni qaytaring. Agar peshanamda boshqasi bo'lsa, uchrab qolar. Qizim. Endi kech. Dadang to'y kunini belgilagani ketgan. Tushundingmi? Uyjon, iltimos, to'y to'xtating. U bilan mana dunyo qarashimiz umuman bir-biriga to'g'ri kelmaydi. U bilan tinch yashashga umuman ko'zim yetmayapti. Bolam, qo'y endi. Unaqa gaplarni gapirma, bolam. Hali ko'rasan, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Sen ozgina sabr qilgin, bolam. Xo'pmi? Feruz aka, siz ham qarasangiz bo'ladi-ku, sizni ham oilangiz-ku, sizni ham farzandingiz shu bola. Qarayapman. Lekin men uni otasiman, onasi emasman. Kun bo'yi qaraydigan, tushundingmi? Men ham ichlarim bor. Kelgan. Bu gaping bilan gapni aylantirmagan. Chet elga borish fikrida babir qaytasan. Chunki men bunga ruxsat beringan. Xo'p, nimaga bormayman? Nimaga? Yengil emas-u chet elga ketishim. Bilasiz, o'sha chet elda o'qib keldim. Endi bu yoqqa karyeramni qilishim kerak. O'qib keldik. Esingdan chiqarma. Birga o'qib keldik. Mana shu chet eldan olgan bilimimiz uchun bu yoqda yaxshi joyda ishlayapmiz. Ishga joylashib, Xudoga shukr, hozir yaxshimiz. Uning ustiga yaqinda hovli olamiz. Ko'chishga tayyorlanundan ko'ra. Feruz aka, adasi, iltimos, meni ham tushuning. O'sha uyni, o'sha hovlini chet elda ham olsa bo'ladi. Aksincha u yoqda imkoniyatlar yana ham ko'p. Tezroq rivojlanamiz, tezroq o'samiz. To'g'ri tushuning, meni ham iltimos. Xo'p, deylik. Ketasan. Ruxsat beraman. Kim bilan ketasan? Bolani kim qaraydi? Bolan kelajakchi. Nima deganingiz bu? Siz bilan ketaman. Men ishda bo'lganimda siz bolaga qarab turasiz. Siz ishda bo'lganingizda men qarayman. Birgalikda rivojlanamiz. Lekin agar ketish xohlamasangiz, unda o'zim ketaman. Boshqa ilojim yo'q. Bolani sizga qoldiraman. Nima? Shunaqa. Bolani olib qolaman.
demaysan karyerang uchun eringdan ham ketishga tayyorsan, bolangdan ham ketishga tayyorsan. Ochig'i men seni tanimay qoldim. Boshqa mavzuga qaytmaymiz. Ruxsat yo'q. Siz ham tushunmayapsiz meni. Ha, bola? Ketyapsan. Voy. Ha? Kayfiyating yo'q, tinchlikmi? Oya yana kelinis boshladi. Ketaman, ketaman chet elga. Bola. Agarda kelajagingiz uchun foydasi bo'lsa, mayli boraveringlar. Men roziman. Oya. Siz ham qizsiz. O'sha ishni bu yerda qilsa ham bo'ladi-ku. Men uni orzusiga yetkazish uchun endi shuncha boshlagan karyeramni tashlab keta olmayman. Oya, o'zingiz bilasiz. Chet eldan keldim. Yaxshi ishga joylashdim. Mana shu oylik orqali hozir hovli ham oldik. Uning ustiga mashina oldim. Rahbar bo'ldim. A ko'tarilyapman. Hamma narsamiz yetarli. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Bitta shuni orzusi uchun majdi ham ishlarimni yig'ishtirib, oilam bilan tarki dunyoga ketishim kerak chet elga yana. Bolam. Ha, endi ketaman deb oyog'ini tirab olgan bo'lsa, nimadir qilishing kerakmi seni? O'g'lim, menga senlarni tinching kerak. Bir qarorga kelib, bilib ishlaring qillaring bolam. Oyi, oyi. Bilmayapsiz-da, qanaqa qiyin bo'ldi menga. Boshim qotib qoldi. Senlarni qiynalib voyaga yetkazdim. Xudoga shukr, opangni, singlingni uzatdik. Endi rohatlaringni ko'rib o'tiraman deganimda iltimos bola. Menga muammo chiqarmanglar. Jon bola. Firuza aka, oyjon, hozir hamkorlik qo'ng'iroq qilishdi. Chet elga seminarga borish uchun mening nomzodimni tasdiqlashibdi. Voy. Tabriklayman, Adiba. Seminaring ko'payib ketmayaptimi? Oyjon, axir bu ishku tushuntiring, o'ynagan ketayotganim yo'qman. Ketmaysan. Gap tamom, vassalom. Boraman. Oyjon, nimaga tushunmaydilar axir, bormasam bo'lmaydi. Ilmiy ishim tasdiqdan o'tgan. Hozir men bormasam bo'lmaydi, to'g'ri tushuning iltimos. Ovozing pastroq gapir. Ering bilan gaplashyapsan. Qaynonang bilan gaplashyapsan. Pirs. Jon bola, bas qiling. O'zi oz qoldi. Bolaga o'zim qaroraman. Xavotir olmasdan bemalol ketaveringlar. Oyi, siz ham. Xohlasangiz birga ketinglar. Fikringlar o'zingizga maslahatlar. O'zingiz bilasiz. Ey qizmey. Shuni yotog'i bilan tushuntirsangiz bo'ladi, jon bola. Oyjon, necha haftadan beri tushuntiraman. Ikki o't orasida qoldim. Voy, bola, ketyapsanmi? Ha, oyi, ishxonadan qo'ng'iroq qilib qolishdi. A, nonushtangni qilib olmaysanmi, o'g'lim? Yo'q, oyi, odamlar kutyapti. Esimdan chiqibdi, zarur yig'ilishim bor edi. Bo'lmasam-chi, Diyorbek, kashasi tugab, kelishingni olib kelgin. Xo'p. Keyin kirlaringni tashlab ket, yuvib qo'yaman. Shart emas, oyi. Kelinis kelsa, o'zi yuvadi. Bo'pti, yaxshi borib kel. Qani, dog'im? Iloho amin. Yaxshi borib kelgin, omadingni bersin. Allohu akbar. Men kelishda qo'ng'iroq qilaman. Yana nimadir kerak bo'lsa, aytasiz, xo'p? Bo'pti, oyi. Xo'p, ehtiyot bo'lgan. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, xo'p. Bo'ldi bola. Ko'pam o'ylanavermagin. Xursand bo'lgin. Baxting ochildi-ku, jon bola. Menga sizni qo'shni berganiga, yaratganiga mingdan ming rahmat aytaman. Sizichi, sizni xuddi o'z onamdek ko'raman. Shukr bola, shukr. Bilasan, mana qo'shnilar hammasi yaxshi. Ertaga kamikosini bir tekshirib ko'ramiz, xo'pmi? Kami bo'lsa, qilamiz, siqilmagin. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, men ham qo'limga tushganlarni sandig'imga solib qo'yganman.
Endi bilasiz, onam yo'q. Urf-odatlarni nima qilish kerakligini o'zim yaxshi bilmayman. Shunga sizning maslahatingizga qarab ish qilaman. Bola. Hozirgi vaqtda avvalgidek kelin tomonga og'irlik tushmayapti. Quda tomonim sal o'zlar o'ylab ish qilishadi. Mana ko'rasan. Senchi kuyov bola bilan bir telefonda gaplash. Oye, men ketyapman, hozir kelaman. Bu yoqqa kel. Oy. Namuncha qayoqqa shoshilyapsan? Bitta qidirib yurgan mebelimni hozir ko'rib qoldim e'londa. Shuni hozir borib gaplashib kelay. Keyin yana kimdir ilib ketmasin. Nima? Tavba qildim. Ayni ertaga ko'rarsan, hozir zarur emasdi. Ertaga ishlarim qalashib yotibdi. To'yxonaga borishim kerak. Keyin anu uy bezatadiganlar bilan gaplashishim kerak. Kostyumimni hal qilishim kerak, tiqilib yotibdi oyi. Shuni hozir hal qilib qo'ya qoling. Kun salqinida bo'ptimi? Kelinni o'zi hech narsani hal qilmaydimi? Kelin nima qilsin? Kelin nima qilsin? Yaxshi gap bo'ldi. Ha, kelin nimaga hal qilmaydimi shularni? Ha? Ha, endi mana bu haligi yotoqxona degandek, haligi pardalar degandek, ha, kelinni o'zi olib kelgan-ku bir paytlar. Bir paytlar. Oyi, hozir kuyov tomon qilyapti hamma narsani. Hamma mebelini ham, pardasini ham, ashqal-doshqalarni hammasini kuyov tomon qilyapti. Voy dod. Voy, kelinni kelganda ko'r, sepini yoyganda ko'rdirdim. Mana ahvol. Qomi qarindoshim, qo'ni qo'shnilarim chiqsa, hech vaqoyo quruq. Kelindi o'zi kelib o'tirar ekanda uyimda. O'zi kelsin bo'ldi. O'zi kelsin, xizmatingizni qilsin, duoingizni olsin. Menga uni narsalari, latta puttalari kerak emas, oyi. Bo'pti, kech qolayman, xayr. Nimalar qilyapsiz? Artib qo'yayotgandim. Ha, bunaqa ishlarni kunduzi qiladi-da. Haligi oyijon, kunduz kun ulgurmagandim. Endi dedomda o'rgatmagandan keyin nima ham qilardingiz? Bunaqa ishlar kunduzi qilinadi. Xo'p, bo'ladi. Tavba. Sí. Nasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Sovuq choy bormi? Damlab qo'yganman, lekin hali sovumagandi. Ne? Sovuq choy ichishni bilasan-ku, tayyorlab qo'ymaysanmi? Siz Ne'mat degan odam so'rab keldi. Eshikni ochdim. Yo'q, eshikning orqasidan javob berdim. Ha. Nima dedi? Ijara haqqini tezroq bersin deb aytdi. Tushunmadim. Bu uy hali ijaramidi? Ha? Ijara? A, bitimga olaman bu uyni. Bizga o'zini uyi bor deb aytishgan. Yo'q. Men endi dadamga
ماشین اولدرگم من شونده ایم؟ ماشینه یورام ایم من کچه دن و مشروط کده افتابز ده یورام ایم این دو چونده ایم؟ کچه ده خوگنه یوگو منه اوترموزو الدب سیزده؟ ایک کلمه دشلسک بیا آقالم سوده خالص ایم این خیره ستفینده این آلده ایم؟ ها جوان کساب قویم ای پول منده ترش گلی من ایالاگه پول ایشامیم آخر یاب کندالی خرجت لرنگی بیرب دارم چونده ایم ایالاشگه پول ایشانو با میکن منده ترش گلی قوگنه اوزم بلام چونده ایم چوندم قانه پول حاضر سن اویگه تشب قویمه اوقات با اوقات خطورارسن؟ مسئله قومگه نیگه قومیده؟ یقنده بازارلقی بردم که یقنده دیگه نیزگه هم اون کن بولده اویده اوچ کنن بیره گوشتز اوقات ایمز اینده شاشمه خاطن قولنگی پرچسن باز باردن فایدالنم دور بودتو من قرنم آچ او بنار سابیرین؟ اوه ارتلاب قولنگی پول بردم که نمه قلدین؟ من بیت دوزم ایماز من خب هیچ بومست موسقای ما بیرین؟ نصیبه مایده چویده خرجت لانه که پایتر ما؟ ماشینان بینزین رو توگه یابده بینزین قویشم کره خاله چونده ایمه؟ ای بگون پایشن با ما؟ ها نمیده؟ ایه سال پاس ایسندن چکتو بگون چای خانم بار که ارتالارم بلن بارمسن بومیده اینده بگون پایشن باش باش ایب گلیده که الو الو فیروز اکی سلام علیکم من خارج که چقرب قولشده خوش شو علمی رخمارم کمچلیلانو دوزاتشم زورابده یخشه لیکن شو ایشلرینه اوگی بارب شد دو اترب قسیم بامیده ما نما دیگنیز بو بلاس کو بزا خارج تکنولوگیاسی بویچ ایشلیم از اونقا تکنیکالا اونقا دستورلا بزده یوک عدیبه آخر که پایتلا ده من جده هم اصلا به موینه هستا آلدن سورب که تردی بارسن مایلمه دردی آخر که پایتلا ده او زین بلگنن قامی همسا حال اگن جایی که سورمستن که تواسا حال اگن اشینه قواسا بو سنگه غلط تویلمه هبته ما کاریر اخمخچلگیمدن خبریز بارده جمعیت دوزم topish uchun harakat qilaman. Keyin agar pul tomondan o'ylayotgan bo'lsangiz, o'zim pulimga borib kelaman, xavotir olmang. Oyi! Oyjon! Oyjon! Voy shur. Ay, voy keldi. Assalomu alaykum oyjon. Yaxshimisiz? Oyjon تبریکلسیز بولده چه دیلدن جده هم کتی ماشلی ایش تکلیف کلشده یقنده اغلیز بلا چه دیلگی کچپ کتامز که این سیزی هم اپ کتامز وای خارجگه همه؟ ها خارجگه وای پیروز بلا گپلشتی اسمه؟ گپلشتم نمه داده؟ شو هر دایم گدیگ قرش باب تروب دلن لیکن آجان اکلامز گپلاشو کندرسیک بولاده بلاسکو بنا قیم کنیت خمگی هم بیرلمیده مایلو کیه دادش چه دادیزم راسم اله بونما دیگه نیست نمگی نارازو بولاده له دادم خر دویم اوزشم کاریر اقلشم مخاخ لیده له اتانه فرزند رواجلنگیندنم خفه بولاده ما شنقای که لیکن خلیگه پیرس بلن گپلاشین
Men buni deya olmayman bolam. Xo'p. Gaplashaman. Bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Bo'ldi, nuqta gap. Bormaysan. Agar borsang ham katta ko'cha o'zing ketib turgan. Feruza aka, nimaga tushunmaysiz axir? Iltimos qilaman, tushuntiryapman sizga. Bunaqa imkoniyat boshqa bo'lmaydi hayotimizda. Ketaylik, yuring birga ketamiz. Imkoniyat? Bundan ortiq qanaqa imkoniyat kerak? Ha? Bormaymiz bo'ldi. Feruza aka, odamlar chet elga chiqish uchun borini beradi. Million-million pul sarflaydi. Abzani o'zligi taklif qilib turishibdi-ku. Yuring, ketaylik, iltimos sizdan. Ko'rdingmi? Odamlar o'zi xohishi bilan ketadi do'stan, to'g'rimi? Lekin xato qilsa, odamlar qarzga kirgandan ketishi mumkin. Yoki mabda uyi bo'lmasdan ketishi mumkin. Yoki mabda oilasi notinch bo'lgan uchun ketishi mumkin. Nima qilsa chet elga ketib, ha? Hamma narsa shu yerda bo'lsa, xuddi begona yursani kutib oladi, kel endi mehmon qiladi, to'g'rimi? Odamzod nima uchun harakat qiladi? Shuddi harakat qilsa bo'ladi-ku. Hamma narsani. Harakat qilyapmiz-ku. Mana harakat qilganda uy oldik, harakat qilganda mashina oldik. Nimaga noshukurchilik qilasan? Nima farqi bor ular bilan bizani, a? Men tushunmayapman shu narsani. Feruza aka, jonim, iltimos, asabiylashmang, ovozingizni ko'tarmang. Men sizga yana bir marta tushuntiraman. Hozir yoshmiz, kuchga to'lgan paytimiz. Qarganimizda boshqa bunaqa imkoniyat bo'lmaydi. Qarganimizda yaxshi yashashimiz uchun hozir chet elga chiqib ko'p pul ishlab olishimiz mumkin. Yaxshi yashash. Agar ketmoqchi bo'lsang, o'zing ketur. Lekin ketganga yarasha esingdan chiqarmagin. Ortingga qaytmaydigan bo'lib kelgin. Tushunarlimi? Senga boshqa gapim yo'q. Umuman tushunmayapsiz meni. Ay opa-ye, kelinni olib, qo'lidan choylarni maza qilib ichib, rohatlanib o'tiribsizmi? Havas qildim. Qatta choy ichaman. Chaqalatsan. Kenja o'g'limni tagli-tugli boy xonadondan kelin qilaman deb juda niyat qilardim. Bir kambag'alanmas, yetimga uylandi. Voy, unaqa demang. Tuzu kelin, qo'l oyog'i chaqqon, uyingizni eplab o'tiribdi. Hovliga kirishim bilan havasim keldi. Hamma narsangiz joy-joyida. A to'yingizni aytmaysizmi? Shunaqa zo'r o'tdi-ku. Odamlarning og'zida to'yingiz. Ana, ana. Agar yana tagli tuglisdan kelin qilganimda bundan-da zo'r bo'lgan bo'lardi, bilding? Sekroq gapiring, keliningiz eshitib qoladi. Eshitsa eshitar. Og'zimga xo'jayimman. Ay, xudoyma. Bor gapda aytaman. Menga qara, dushmanimga ham ravo ko'rmayman bunaqa to'yni. Agar kelin taraf ham baquvvat bo'lganda bormi ikki taraf. Voy, shunaqa bundan ham zo'r bo'lgan bo'lardi. Voy, aytolmay qoldi mana artistlarni, eng zo'rini. O'sha baquvvatligi nima qilib berardi sizga? Puli nima qilib berardi? Yaqinda menga qarang, eshiting. Yaqinda bitta qo'shnim baquvvat joydan oldi kelinni. Bir oyga qolmasda qaynanasi bilan janjali boshlandi, uyiga ketib qoldi. Agar xo'p, siz ham kelin qilganingizda ko'ningizga yoqmagandachi? Unda nima qilardingiz? Menga qara. U ham meni ko'nglimga qarardi, men ham uni ko'ngliga qarardim. Bolam bechorani shkafini ochib ko'rgan. O'zimni olib bergan ikki dona ko'ylagim iliq-iliq turibdi xolos. Hech narsasi yo'q. Orzu havasi yo'q bolam deyam. Opa, ishoning gapimga. Tavba, uni qo'y, mayli, qo'y. Voy, tavba qildim, tavba qildim. Ha, endi anu bir xonali uy olib bergan. Xo'p, endi shu yerda yashayapti, anu qo'ni-qo'shnilari bor, ha? Bundoq bir chiroyli bo'lib olib kelmaydimi? Bir 10tacha, 15tacha qo'shnisini. Ha, ular ham do'y yig'ib bermaydimi? Yo'q, men shundoq qilib kirib kelishdi. Bitta anu qo'shnisi maqta. Opa, shu gapingizni nechinchi marta qaytaryapsiz? O'tishsin o'sha latta puttasiga. Latta puttasi nima qilib beradi? Nima qilib beradi? Shu gapni bilasizmi? Ko'p gapiryapsiz. Menga qara, meni ham o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor. Nima tushunmaysan? Namin chiqadi, uni yonini olaverasan. Oydan. Uyimizni o'rganib qoldingmi? Sekin o'rganyapman.
Oyjon ancha yordam beryaptilar. Faqatcha oyimni ozgina injiq fe'llari bor, sezgandirsan. Shundan xafa bo'lmayapsanmi? Bilmadim. Men hech narsani kuzatganim yo'q. Bilasizmi, meni o'z qizlardek ko'ryaptilar. Agarchi oyimni ko'ngillariga yo'l topsang, ularda yaxshi ayol yo'q. Juda yaxshilar. Faqat shu gapilarni topib olishingiz kerak bo'ldi. Endi bilasan, kelishgan yigitman. Onamni eng kenchi o'g'illarim Erkatoy. Shunga ham ozgina ayaydilar. Keyin ozgina ovqatni vaqtida qilib bermasang qoyib qolishlari mumkin. Shunga o'xshagan ozgina arzimas muammochalar bo'lib qolishi mumkin. Shularga ko'nsang bo'ldi. Oyjon, yaqinda men taraf bo'ladilar, ko'rasiz. Shunaqami? Aslan shunaqami? Kelin. Ha, kelin. Kelin. Ula bi oyijon. Qarindosh urug'im yo'q deysiz-u, lekin kelganingizdan beri telefondan bo'shamaysiz-a? Haliga ishxonadan qo'ng'iroq qilishgandi. Agar uyingizdagilar ruxsat berishsa, ishga chiqsangiz deyishayotgandi. Shunga nima deysiz? Siz bormasangiz, ular eplasha olmas ekanmi? Endi hammamiz o'zimiz o'rnimiz bor-da. Balki meni ishimni qiladigan odam yo'qdir. To'g'ri. Ko'rdik. Ja o'rningiz borligini. Hamda turmushga chiqayotgan qiz, a? Tikuvchi qiz, qo'lida jaraq-jaraq pul o'ynamaydimi? Ha, sarpezimda chiroyli qilib qilmaysizmi? Bolam sho'rlu, ikkita ko'ylagman ham shkap chiriyapti. Oyjon, meni o'zimni tikuv mashinam bor. O'g'lingiz bilan shu yerga olib kelsam, bo'sh vaqtimda kiyimlar tikardim. O'zimniki deysizmi? Kir mashinangiz bormi? Tikuv mashina. Ha, tikuv mashinami? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Keling, ishlating. Kir mashinangiz ham bor deb eshitdim-da. Hammayli endi oligi oylik bilan ish bitadimi deng? Yaxshi o'ylabsiz. Keyin ha deb o'g'limni bo'yniga osilib olmay, xo'p. Oyjon, o'zi shu bir masalada siz bilan gaplashmoqchi edim. Haliga bir xonali uyimga ijarachi qo'ysak, nima deysiz? Ijarachi? Ha, undan ko'ra sotsangiz yaxshi emasmi? Uy sotib bo'lmaydi-da. Voy, nimaga sotib bo'lmaydi? Voy, ana dallorni olib kelsangiz, 3 kunda masalasini hal qilib sotib beradi. Voy, yaxshi bo'lardi-da, sotsangiz. Keyinchi mabaliga biznesingizga ko'taroq pul tiksangiz yaxshi-da. Ko'proq daromad olasiz. Nima dedingiz? Shu uyimga ijarachi qo'ysak, hamda ro'zg'orga 1-2 so'm yordam bo'lardimi deyman. Ikkita yo'ling bor. Shotda qolasan, yokida bir ro'zing ketasan. Buni haydab yuboraman. Nima? Bo'ldi, xafa bo'lmang. Ol qo'lingni. Oyjon, nimaga tushunmaysiz? Hammasi oilam uchun. U yoqda yaxshi ish, yaxshi maosh, yaxshi sharoit bor. Sizda juda kuchli shamollash bor. Zudlik bilan davolanmasangiz bo'lmaydi.